navoiyda bobo va nabira eskalatordan qulab tushdi kanalimizga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz hoziroq pastdagi obuna bo'lish tugmasini bosing bosganingiz uchun rahmat navoiy shahridagi yangi hayot savdo majmuasida nabirasini aylantirgani olib borgan bobo ehtiyotsizlik qilib eskalatorning yuqori qismidan nabirasi bilan birga qulab tushdi bobo voqea joyida vafot etgan navoiy viloyati ichki ishlar bolimi axborot xizmatining kun o'ziga ma'lum qilishicha voqea o'n sakkizinchi fevral kuni soat yigirmay o'ttizlarda sodir bo'lgan karmana tumanida yashovchi bir ming to'qqiz yuz oltmish to'qqizinchi yilda tug'ilgan sht uch yoshli nabirasi bilan navoiy shahridagi yangi hayot savdo majmuasiga borgan nabirasini ko'tarib olgan bobo beshinchi va to'rtinchi qavat oralig'idagi eskalatorda muvozanatni yo'qotib birinchi qavatga tushib ketgan hamda voqea joyida vafot etgan tan jarohati olgan nabira esa shifoxonaga yotqizilgan holat yuzasidan navoiy shahar iib huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda